Assalomu alaykum aziz abituriyentlar. Katta hayotga ilk qadamni qo'yayotgan yoshlar, ayni damda farzandining kelajagini munosib kasb tanlash haqida bosh qotirayotgan ota-onalar va IT sohasiga ishtiyoqi baland yoshlar. Sizlar uchun katta yangilik. Biz PDP universiteti jamoasi butun O'zbekiston bo'ylab xizmat safariga chiqmoqdamiz va aynan sizning shahringizda ham bo'lishimiz mumkin. Hozirda respublikamiz bo'ylab barchaga qulay bo'lishi uchun 25 ta shahar markaziga borishni reja qilmoqdamiz. Ushbu manzillarda biz siz bilan IT soha yo'nalishlari, IT sohada to'g'ri kasb tanlash, real case'lar va PDP universitetining qisqa taqdimoti ham bo'lib o'tadi. Va muhim yangilik sizlarga qulaylik yaratish maqsadida shu manzillarda PDP universitetining kirish imtihonlari bepul ravishda o'tkaziladi. Mana shunday imkoniyatlar bilan birgalikda biz tomonidan taqdim qilinadigan sovg'alar va eng muhimi umumiy qiymati 9.9 milliard so'mlik Unicorn 2.0 ta'lim granti egalaridan biri bo'lishingiz mumkin. Qadrli yoshlar, ushbu safarlar davomida PDP University, umuman PDP ekotizimi asosi sifatida ushbu tadbirlarda shaxsan o'zim qatnashaman va sizlar bilan jonli muloqotda bo'laman. Viloyatlar tashkil qilinayotgan ushbu tadbirlarimizga yordam berish maqsadidagi o'quv markaz rahbarlari, hokimiyat vakillari, yoshlar yetakchilari va barcha bilan hamkorlikka tayyormiz. Hamkorlik uchun quyidagi manzillarga bog'lanishingiz mumkin. O'z oldiga katta maqsadlarni qo'ygan, rivojlanish yo'lini tanlagan yoshlarni o'z hududlarida bo'lib o'tadigan tadbirlarimizda kutib qolamiz. Yana qaysi hududlarda ushbu tadbirlarimiz bo'lishini xohlaysiz? Izohlarda qoldiring. Tadbirda ko'rishguncha.